Assalomu alaykum akalar, ukalar, uzoqdagi yaqinlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Barchalaringni bugungi juma ayyom bilan tabriklaymiz. Sprinter mashinasini qabul qilib qo'ygandik. Bu mashinamizga 2 dona oldilarga Lassa ballonlarimizdan qo'yib beryapmiz. Lassa турецкий bo'ladi. Yillari 25, xo'p, 43-hafta 25-yil 12 слой li ballonimizdan qo'yib балансировка qilib beryapmiz. Transfase 2 235 235 ga 65 16 S bo'ladi. 12 PR 12 слой degan akalar. Kimga shunaqa sifatli ballonlarimizdan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Ishlaringni sifatli, arzon qilib qo'yib beramiz. Bu tomonni hozir ichkarida o'rnatishyapti. Yangi рабочий ballon desalaring, barcha turdagi diska ballonlarimizdan bor. Kelaverasizlar, chiroyli qilib, arzon narxlarda qilib beramiz. Bu tomonda Labo diska ballonimiz bor. Holatlari ideal holatda. Ushbu to'rtta diska ballonimizni 700 ming so'm qo'yib beramiz. Katecho 175 70 13 diska ballon yechganmiz. Yangida nuqtalari o'chgan xolos, diskalari ham yangida. Yuvib qoraytirganimiz 2 million 300 ming so'm qo'yib beramiz diska ballonni. Largo degan ballonimiz bor, nuqtalari bilan turibdi. To'rovini ham to'rtta diska, to'rtta ballonda akalar. Largo ushbu diska ballonimizni 1 million 800 ming so'mga qo'ydirib ketishlari mumkin. Barter xizmati bor. Shu ballonimiz o'zini, to'rttasini, ballonni o'zini 2 million so'm sotyapmiz. Nexus diska ballonimiz bor, to'rtta. Ushbu diska ballonimizni 1 million 800 ming so'mga qo'ydirib ketishlari mumkin. Ballonlari ham 15 ming, 20 ming yurib beradigan holatda qo'ydirib ketishlari mumkin. Gentrasi bor akalarimizga to'rtta Gentra diska nuqtalari bilan turibdi ballonlarimiz. To'rtta diska, to'rtta ballonimizni 280 dollarga qo'ydirib ketishlari mumkin. Kelaverasizlar. Barter xizmatlarimiz bor. Ishonchli qilib, arzon qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrida joylashgan. Bu tomon Tashlaq tomondan Taqachili svetofordan o'tganda chap qo'lda. Bu tomonimiz O'ram, Marg'ilondan kelganda, O'ramdan kelganda uchta svetofordan keyin o'ng qo'lda joylashgan. Kelaverasizlar, chiroyli narxlarda arzon qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.